Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz yurttoshlar, hurmatli tele tomoshabin do'stlar. Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Sog' omonmisiz? Sizlar bilan yuz ko'rishtirib turgan Alloh taologa shukrlar bo'lsin. Azizler, hayatımız iştablaştı. Bunu hammamız süzüp durmuz. Ana şu iştabli hayat bazı da köplab kadriyatlarımız unutilişige ham olup kelayotgani sır emas. Bugünkü tez ve şovqinli zamanda can saklaş için adamlar özlerini okka çokka uruşu, alal oqibat o'zlari uchun muhim bo'lgan ko'p narsalarni ko'zdan qochirishlari juda ko'p uchraydigan hol. Bulardan biri dunyoga kelishingizga sabab bo'lgan sizni oq yuvib, oq taragan ota-onalarning keksaygan chog'ida yolg'iz qolishlaridir. Millatimiz, xalqimiz uchun oila qadriyatining muhim tarafi bu ota-onaning hurmat va e'zozda ekani. Shu bois ularning keksaligi odatda o'g'il-qizlari, nabira va abiralari oilasi quchog'ida kechadi. Ammo farzandlari uchirma qush kabi o'z yo'llarini izlab turfa tomonga ketgan qariyalar o'z uylarida soqqa bosh qolib muammoga yo'liqqanda yolg'izlik va qarovsiz qolib ketishlari ham uchrab turibdi. Bunaqa ota-onalar bolalar uyiga tashlab ketilgan yetimlar kabi himoyaga, mehrga muhtoj bo'ladilar. Mana shu haqda kelgan bir maktubni sizlarga o'qib bersam. Assalomu alaykum otaxon. Otaxon, ilgari duolarga unchalik ishonmasdim. Lekin yaqinda boshimdan o'tdi. Duoda xususan ojizlar, mazlumlar, qariyalar duosi ijobat bo'lar ekan. Bunga o'zim amin bo'ldim. Shuni sizlarga gapirib bermoqchiman. Biz yaqinda yangi xonadonga ko'chib o'tdik. Yon qo'shnimiz yolg'iz chol kampir ekan. Bir voqea sabab ularni nuroniy yuzlari ortidagi g'amni va bitmas tuganmas mayuslikni anglab qoldim. Assalomu alaykum. Aziz bolam, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Ha, rahmat. Buncha shoshib bozorga ketyapsizmi deyman? Ha, yo'q. Ha, buvimni bir xursand qilay debsiz-da? Ha, yo'q. Boshqa yoqqa boryapman. Xalil buva, olib borib kelaymi? Yo'q, rahmat. Kasal bo'lma, bolam. Ilohim, kasal bo'lmanglar. O'zingizlarni asranglar.
Hazır. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Yaxşı geldiniz mi? Çarçamadınız mı? Rahmat, yaxşı oturursan mı? Yaxşı, rahmat. Menge berin. Menge qara. Labbay. Hozir gene pastda Halil buvani ko'rib qoldim. Negadir parishon ko'rindi. Shoshib shay qayergadir ketayotgan ekan. Biron tashvish tushmaganmikan? Sen ulardan xabar olib turibsanmi? Yo'q, xabarim yo'q. Shu ishni bekor qilibsan. Birro yo'qlasang bo'lardi. Ovqatga keling, Aziz aka. Hozir. Rahmat. İki kun bo'ldi chiqmaganimizga. Bilasizmi? Odatda Munira xola o'zlari uyimizga chiqib kelishlariga o'rganib qolibman. Negadir Munira xola ham ko'rinmay qoldilar. O'zi ko'p so'rayman deyman-u, dilimga tugaman. Ba'zida esimdan chiqib qoladi. O'zi ularning bolasi bormi? Sen ham hiç gapirmaysan. Shu kungacha uylarga biror marta mehmon kelganini ham ko'rmadim. Qarang. To'g'risini aytsam, o'zim ham bilmas ekanman. Siz ovqatlanib turing, men bir kosa ovqat olib xabar olib chiqaman. Bo'ladimi? Xo'pmi? Ha, shunday qil. Hozir kelaman. Assalomu alaykum. O'tiring, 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 otaxon. O'tiring, o'tiring. Ming bor uzr. Sizni kuttirib qo'ydim. Hech qisi yo'q. Xo'sh. Onaxon ahvollari uncha yaxshi emas. Rentgen natijalariga ko'ra o'ng tomon tos suyagi singan. Endi o'zingizdan qolar gap yo'q. Qari odamni suyagi mo'rt bo'ladi. Yana uni oyoqqa turish ham ancha qiyin bo'ladi. Ko'p muolaja talab qilinadi. Nima kerak bo'lsa aytavering. Qizim bor, o'g'lim bor. Shu kampirim oyoqqa turib ketsa bo'lgani. Onaxonga mana dorilar ro'yxatini yozib
Tayyorlab qo'yganman. Dorilar ro'yxati. Faqat bularni iloji bo'lsa tezroq olib kelish kerak. Bu dorilardan keyin onaxonning ahvoli ancha o'nglanadi. Qiyin davrni o'tkazib qolamiz. Faqat dorilarni tezlashtirish kerak. Xo'p, xo'p. Mayli, tushundim, doktor. Ha, aytgancha otaxon. Telefon raqamingizni tashlab ketsangiz, kerak bo'lganingizda sizni topib olardik. Yaxshi, hozir. Hozir, hozir. Aleyküm assalam kızım. Yaxşı mısan? Rahmat, yaxşı. Ha, navaralarım yaxşı mı? Ahvallarım yaxşı mı? Hamas joyda mı? Hamas yaxşı dedi. Oyum, yaxşı mısınız? Sağ salamat yürüpsiler mi? Yok, ben yaxşı manu. O neyin kasalxonaga tushib qoldi. Oyum, nega? Nima deysan? Qarishlik de. Voy, yaqinda gaplashgandim. Yaxshi edilar. Yok, haligi zinadan yiqilibdi. Xullas doktorlar oyog'ini tos suyagini singan deydimi, boshi ham urilganmish. Ish qilib o'zlaridamlar? Ayo, hali o'ziga kelgani yo'q. Ha, doktorlar nima deyshyapti dada? Doktorlar aytyaptiki, agarda muolajani to'liq oxirigacha oladigan bo'lsalar, yaxshi bo'lib ketadilar dedi. Ha, tuzalib ketarkanlarmi? Ha. Xudo shifo bersin. Men ham o'zimdan ortmayapman dada. Ha, mayli, sizlar omon bo'lsanglar bo'ldi. Kuyov bilan bir maslahatlashinglarcha ozgina shu pul kerak bo'lyapti da qizim. Kuyoviz bilan bir maslahatlashib ko'ray. Yo'q, albatta maslahatlashgin. Endi meni qo'lim kaltalik qilyapti. Nafaqam nimaga ham yetadi, o'zing o'yla. Ha, to'g'ri. Bir qadam uzoq, baribir uzoq ekanda. Yoningizda emasman. Men kuyoviz bilan gaplashay. Yaxshi, yaxshi. Bekozga ham bu xabar aytaman. Menga qara qizim. Ungacha gapirmagin. Doim puli yo'q uni. Unga gapirgandan ko'ra men qo'ni qo'shnidan qarz olganim yaxshi. Xo'p dada. Kecha qo'shniga chiqqanmiding? Ha. Hech narsa demading? Esimdan chiqibdi. Kecha uylarida hech kim yo'q ekan. Eshikni rosa taqillatdim. Hech kim chiqmadi. Ish bilan bo'lib, sizga aytish esimdan chiqibdi. Biror gap bo'ldimi? Halol ota 2 kundan beri tashvish bilan qayoqqadir ketyapti. Hozir ham derazadan qarasam, qayergadir shoshib yo'lga tushganlar. Tinchlikmi ekan ish qilib? Tepadagi qo'shnimiz bor-u, Asilaxon. Xo'p. O'sha bilan gaplashib qoluvdim. Aha. Uni aytishcha, chol kampirni oldiga oyda bir, yilda bir keladigan qizlari bor ekan. O'sha xabar olib turar ekan. Lekin u ham uzoqroqqa kelin bo'lib tushgan ekan. Uni ustiga eri ham uncha xushlamas ekan. Shunga tez-tez yubormas ekan. Yana bitta o'g'illari ham bormish.
Chol kampirni rosa qiynagan ekan. Ancha noqobil chiqibdi. Qo'shnilar o'g'il otasini rosa ko'p qiynagan, xo'rlagan deydi. Shunga mayus yurar ekanda. O'g'li hozir qayerda ekan? Oxiri 1-2 bo'lmasdan chet elga ishlashga ketibdi. Xullas shunaqa gaplar. Ha, tushunarli. Sumkamni ber. Hop, men bora qolay. Ha, aytgancha. Mana bu pullarni ol. To'playotgan pulimizga qo'shib qo'y. Xudo xolisa, Alloh nasib etib, bizga ham farzand bersa, yaxshi kunimizga ishlatamiz. Umida, sen ko'p o'ylab, siqilib, xafa bo'lma. Men yoningdaman. Xudo xolisa, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Agar u bu narsaga kelayotgan bo'lsa, ozgina ishlat. Faqat ko'p ishlatib qo'ymagin, ha? Ro'zg'orga kerakligini o'zim olib kelaman. Xo'p. Bo'pti, men boray. Zerikmay o'tir, ha? Mayli, yaxshi ishlab kel. Turmush qurganimizga 7 yil bo'pti. Lekin befarzandmiz. Aziz akam hech qachon yuzimga solmaydilar. Hormang, hormang. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Va alaykum assalom. Bilasiz. Ha, endi ishgami? Ha, ishga borib kelaylik. O'zim ham nima ish qilasiz? Shu universitetda dars beraman. Universitetdami? Ha. Oo, zo'r-ku. Yaxshi. Ha, endi... Kerak bizga. Yaxshi. Yashang. Haliga Azam aka, sizdan bir narsani so'ramoqchi edim. So'rang. Halil otani bilasiz. Ha. 3-4 kundan beri kuzataman. Qayergadir shoshib chiqadi, shoshib qaytadi, halovati yo'q. Tinchlikmi-ki, xabaringiz yo'qmi? Yo, aynan xabarim yo'q-u, lekin kecha meni ham oldimga chiqdilar. Bir iltimos bilan. Qanaqa iltimos bilan? Katta pul so'radilar. Hayron bo'ldim, bu cholga buncha pul nima kerak ekan deb, lekin bila olmadim. Ammo menga juda ham shubhali ko'rindi. Berdingizmi? Ukam. Bu cholni o'g'lini tayini yo'q. O'zlarining yoshi bir joyga borib qolgan bo'lsa, ertaga tap-tap yiqilib bersalar, pulga kuyaman-da ukam. Shu tomonlarni o'ylab bera olmadim. Ha. Aka, nega buncha katta pul? Nima sababdan kerak ekanligiga ham qiziqmadingizmi? Ukajonim. Bilsang agar nima sababdan pul so'rashlari qiziq emas menga. Qancha so'rashlari qiziq. Mayli ukam, bo'pti.
Otaxon. Abu, men bergan dorilarning hammasini olib kelmabsiz-ku? Endi pulim yetgancha olib keldim. Pul tushsin, yana olib kelaman. Lekin dorilar shu paytda kerak edi. Pul topilishini kutib tursak, yaqinda nafaqamni olaman. Undan keyin doktor yozib bergan dorilarning narxi ham otni kallasida ekanda o'zi. U dorilar ayolingiz uchun juda ham zarur. Men ham pul yig'ib qo'ymagan ekanman. O'sha dorilardan umid qilib ayolingiz oyoqqa turib ketadi deb sizga aytgandim. Doktor, şu dorilar bo'lmasa kampirim oyoqqa turmaydimi? Bu yog'ini xudo biladi. Men faqat o'zim bilganimni aytdim xolos. Halol ota,
Otaxon uylarını sotmoqchi ekanda. Onasi qo'lni kaltaligi qursin. Qizing deyam, o'g'limiz deyam pul yo'q. Sendan beruxsat shu uyimizni sotuvga qo'ydim. Tuzalib ketsang, uyam topiladi, joyam topiladi. Menga eng keragi sen tuzalib ket, onasi. Menimcha shunday. Aftidan nimadir bo'lgan. Uyni sotishsa, o'zlari nima qilishadi? Qayerda yashashadi? Bunisini bilmadim. Men ham shunga hayronman. Ya. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hallota, keling. Qani? Uzr. Kech bo'lganda bezor qildim. Yo'q, chiqsi yo'q. Qani? Yo'q, rahmat. Yana oldingizga iltimos qilib keldim, Azamboy. O'sha masala. Ha, xo'sh, qanday masala ekan? Ha, bu aytganday uyingizni sotadigan bo'libsizmi? Ha. Endi uyini sotadigan bo'ldik, lekin shu uyini sotguncha qarz berib tursangiz, agar ishonmasangiz, uyimni garovga qo'yaman. Faqat hozir juda pul zarur bo'lib qoldi-da, birodar. Ha. Yomon bo'pti, yomon bo'pti. Alo. Assalomu alaykum otaxon. Kampiringiz ancha yaxshilar. Sizni so'rayaptilar. Ha. Hozir. Hozir yetib boraman. Rahmat. Xo'p. Rahmat. Nima bo'ldi? Tinchlikmi, Xallota? Azamboy. Menga pul juda ham zarurda. Agar qarz berib tursangiz, uyini sotishim bilan qaytaraman. Hozir men ketmasam bo'lmaydi. Tez yetib borishim kerak. Shoshmang, Xallota. Xo'p, uyni faqat menga sotasiz. O'zim olaman. Nima? Sizga? Ha? Yoki bitta yarimtasi savdolashib qo'ydimi? Ha, yo'q. Xaridor chiqmadi, lekin sal haligi pulga o'zim ham muhtojroman deganingizga aytayotdim-da. Bu yog'ini o'ylamang. Agar bitta yantasiga lavz qilib qo'ymagan bo'lsangiz, o'zim olaman. Hozir. Shoshmay turing, hozir. Hozircha 5000. Oling.
Qolganini uyini hujjatlarini hal qilgan zahotimiz beraman. Bo'pti, rahmat. Gaplashamiz keyin. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, o'zing sog'omanmi? Rahmat, shukr, yuribmiz. Ha. O'zingiz yaxshimisiz? Buyurib bo'lim yaxshimilar? Ko'rinmay qoldilar. Tinchlikmish qilib. Ha. Palakat qursin. Zinadan yiqilib tushib, ha. Oyog'ini tosh suyagi dars ketibdi. Doktorlar shunaqa dedi. Qarilik shu ekan bolam. Hamma yog'im murd bo'lib qolar ekan. Xullas yoniga ketyapman. Xafa bo'lmang, Xalil buva. Falokat oyoq ostida-da. Hozir ahvollari ancha yaxshi mish qilib. Ha. Nima? Kasalxonadamilar? Ha. Hozirgina kasalxonadan qo'ng'iroq qilishdi. Kelib keting deb. Shunaqami? Shunga shoshib ketyatdim. Uzr bo'lam, men boraman. Xalil buva, shoshmang. Munira buvni ko'rgani bo'lyapsiz ekan. Men o'zim olib qo'yaman. Yuring. Baraka top. Yuring. Rahmat bolam, rahmat. Omon bo'l ilohim. Mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Amin. Men kirib chiqay. Mayli, mayli, bemalol. Rahmat. Kechirasiz. Sizni birinchi marta ko'rib turibman. Kimlar bo'lasiz? Men qo'shnilari bo'laman. Ha, men o'g'illarimni yo kuyovlar deb o'ylabman. Ha. O'g'lim bilan kuyovimdan pul so'rayman deyotganda. Pul? Ha. Onaxonni oyoqqa turg'izish uchun ancha muncha pul ketadi o'g'lim. Otaxon esa haligacha pul topolmay yuribdilar. Shunday deng. Ha. Xalil ota shunga uyini sotmoqchi ekanlar-da. Uy? Qanaqa uy? Ha. Munira onaxonning ahvollari yaxshimi? Endi dori-darmonlar kerak. Otaxon ko'p dori-darmonlarni hali olib kelganlari yo'q. Tez muolaja boshlansa, asoratsiz o'tib ketishidan umid qilsa bo'ladi. Dorilari ko'pmi? Ha, anchagina. Kecha qanday dorilar kerakligini otaxonga aytgandim. O'sha dorilar yozilgan ro'yxatni menga bersiz. Sizga? Ha. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yig'ib qo'ygan pulimizni tez olib chiq. Nimaga? Tinchlikmi? Keyin tushuntiraman. Olib chiqa qol. Bo'l, bo'l, bo'la qol. Xo'p. Bo'la qol. Mana. Nimaga qo'zi? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Xavotir olma. Kechga kelib hammasini yotiq bilan o'zim tushuntiraman senga.
Pastam yine Halil buva kutup kaldılar. Halil buva? Ha, Halil buva. Bupta, min kettim, yakşı otur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Siz bu yerda yurgan ekansiz. Men yarim soatdan beri eshigingiz taqillataman. Hech kim ochmaydi. Dorixonaga borib keldim-da. Ha, ha, ha. Bo'lmasam kechagi masalani hal qilib olsak. Men notarius bilan gaplashib keldim. Siz o'zingizni hujjatingizni, uyni hujjatlarini olib chiqsangiz, bir pasta hal qilib beradi. Keyin kelishimiz bilan uyni qolgan pullarini olib chiqib beraman. Aytgandek uy sotilmaydigan bo'ldi. Sotilmaydigan bo'ldi? Pullaringizni hammasini qancha olgan bo'lsam, foizi bilan qaytaraman. Adashmasam, siz foiziga pul berardingiz-ku. Haqqiz menda qolmaydi. Ha. Bir pas kutib turing. Hozir olib chiqib beraman. Foizi bilan. Rahmat sizga. Assalomu alaykum otaxon. Yaxshimisiz? Assalom. Qani marhamat, o'tiring. Yo'q. Haligi bu qoynoqoy onaxonni avvalgi joylardan topolmagan bo'lsangiz kerak-a? Onaxonni hozirgina ahvollarini ko'rib kelgandim. Avvalgidan ancha tetik ko'rinadilar. Doktor. Bu muolajani pulini gaplashmadik. Tekin bo'lmasa kerak. Nech pul bo'ladi? Otaxon, siz hech ham xijolat bo'lmang. Hammasi joyida. Kecha kelgan yigit bor-u. Bugun ertalab bar vaqt kelib, hammasini hal qilib ketdi. Qaysi? Haligi qo'shnim Azizmi? Ha. Qo'shnidan yolchigan ekansiz. Shunaqalar borligi uchun ham bu dunyo turibdi-da. Doktor. Shunday odamlar borligiga ming marta shukr. Kampirimni ko'rsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi-da. Qani, yuring, yuring. O'zim olib boraman. Yuring. Bu yoqqa.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Rahmat azizjon. Haliga bolamni umrlarini uzoq qilgin. Sizga o'g'lim katta rahmat. Kasb-koringizga baraka bersin. Sizlarga ham rahmat. Yaxshi qaraganingiz uchun. Ilohim sog' bo'linglar. Allohim qo'llasin. Rahmat. Siz ham sog' bo'ling, xola. Ehtiyot bo'ling. Rahmat. Ehtiyot bo'ling. Haqiqiy duoni kuchini o'zimda sinab ko'rdim. Ishim yurishgandan yurishib, ilmiy ishim katta-katta olimlar tomonidan yuqori baholandi. Eng asosiysi, necha yillik orzuyimiz amalga oshdi. Biz farzandli bo'ldik. Halol bo'ldi. Munira onaxon oilamizni omad tumori bo'lib qoldilar. Hayotimizdagi eng baxtiyor kunlar albatta ular bilan birga o'tishiga o'rgandik va ularni asrab avaylashga harakat qilamiz. Mana azizlarim, bor voqeaga o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Azizbek ta'kidlaganidek, keksalar uyimizning farishtalari. Ularning duolariga hamisha farishtalar amin deydi. Qariyalarning duosi oxir oqibat Azizbekni osmonlarga chiqarib qo'ydi. Uning oilasi to'kis bo'ldi. Og'ir vaziyatdan eson-omon chiqib ketdi. O'g'li esa ehtimol hali ham ish baraka izlab yurgandir. Men u yigitga ochig'i achinaman. Baraka ham, faiz ham, mehr ham ota-onasi bilan birga ekanini afsuski haligacha his qilmabdi. Bu voqeadan xulosa qilish o'zingizga havola. Biz ham dasturimizni mana shu yerda oxiriga yetkazib, xulosani siz aziz tomoshabin hukmiga havola qilamiz. Barchangizga ota-onangizning duosi bilan ko'karish nasib etsin azizlar. Xayr, sog' omon bo'linglar.